Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tinchmisizlar, o'zlaringiz yaxshi yuribsizlarmi, ishlaringiz o'ngidan kelyaptimi, hammalaringiz uzoq ko'rgan bolalarim, hammalaring sog' salomat yuribsizlarmi? Mana man Samarqandni Pervaliga yuribman, mana Perval. Mana ko'ryapsiz, mana tog'larimiz. Mana dam olgani keluvdik Pervalga bir. Maza qilaylik deb mana. Ko'ryapsizlar mana Perval. Ey, pastda moshin chiqib keladi. Ajoyib Pervallarimiz bo'ldi bizlar. Mana. Samarqandni Pervali. Mana sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana uchrashguncha xayr, hali davomi bor.